assalomu alaykum aziz hamyurtlarimiz ho'p so'n daqiqa xabarlar chiqdi hop go'ch idorasi qaror berishibdi ho'p bez докuмент va qochoq e, ishlayotgan hamyurtlarimiz bo'lsa kturisik berilmayapti xabaringlar bor ya'ni olayotganlar ham bo'lyapti sabab ko'rsatish kerak rangvi sababina bo'lmasa normal eskidan berayotgan ya'ni ikki ming yigirmada ikki ming yigirma birda ikki ming yigirma ikkida berayotgan turistik kama tizimini ortiq bermayapti hop e, yangi qaror chiqqan e, bez dokument yurganlarni va bo'lmagan vabo'lmagan ya'ni o'zbekiston fuqarosi bo'lsin qirg'iziston fuqarosi bo'lsin qozog'iston fuqarosi bo'lsin farqi yo'q turkmaniston fuqarosi bo'lsin hammani ushlab yuborishyapti ya'ni suriyalik bo'lsin e, bez dokument yurganlarni go'ch idorasiga militsiyalar ushlab topshiryapti go'ch idorasida nima qilishyapti şey go'ch idorasida herea qo'yishyapti ocheredga qo'ygandan keyin o'zbekistonga qaysi davlatdan bo'lsa o'sha tarafga yuborishyapti <laughs> ho'p man nima uchun videoga olyapman umraniya tumanida ishlayotgan istanbulda umraniya degan tumanida ishlayotgan istiqomat qilayotgan fuqarolarimiz bo'lsa link pastiga nomerimni joylab qo'yaman yetti yigirma to'rt soat faqat sizlardan iltimos qilaman befoyda telefon qilmanla militsiya ushlagan payti telefon qilib umraniyada istiqomat qilayotganlar militsiya ushlagan paytda hozir bir minut deb kamerani ochib whatsappdan telefon qilinglar qo'ldan kelgan yordami qilib beraman tanish militsiyalarim bor xudo xohlasa e, imkoni boricha yordam qilib beraman qonun hamma uchun barobar iltimos qilib ko'ramiz haligi yuz yuz garantiya demayman man qo'limdan kelgan yordam qilib beraman xudo xohlasa bugun ham уjе e, uranda ozgina e, militsiyalar ushlashgan ekan besh oltita o'zbekiston fuqarolarini aslini aytib o'tishim yaxshi narsa emas ularga ham chiroyli vaziyatni tushuntirdik iloji boricha chiqarib berishdi ularni ham ya'ni imkon boricha ko'chaga chiqmayni bu oralarda chiqmay ishlayotganlar chiroyli ishlab uyiga borib dam olsin ya'ni ko'chaga befoyda restoran kafega borib yurmayni chunki tozalov boshlangan istanbulda nihoyatda ehtiyot bo'linglar ho'p o'zbekistondan ota onalarimiz telefon qilishyapti o'g'lim ushlanib qoldi yoda xo'jayinim ushlanib qoldi bir oy bo'lyapti bir yarim oy bo'lyapti deyishyapti şey iltimos xavotir olmangni ya'ni militsiya ushlab olib urmaydi o'ldirmaydi yani qonun bor har bitta davlatda nizomi bor ushlagan bo'lsa bez dokument yurgan bez dokuментt yurganligi sababli go'ch idorasiga topshiradi go'ch idorasida uni bor оереa qo'yib qo'yadi kuni kelganda o'zbekistonga yuboradi ya'ni uch oy davomida yuborish kerak normalda shunga xavotir olmangni nomerimni link pastiga joylab qo'yaman bemalol murojaat qilishingiz mumkin faqat iltimos o'sha aytgan gaplarimni esinglardan chiqarmanglar befoyda telefon bo'lmasin iltimos sizlardan sog' bo'linglar